Biza Robiya bilan ertak terapiya qilamiz. Sholg'om ertagini hozir birgalikda etamiz. Aytamiz. Bobo sholg'om ekkan ekan. Sholg'om katta bo'lib, o'zi sholg'om qanaqa bo'ladi? Mana shunday kichkina, lekin boboni sholg'omi katta bo'lib yetilibdi. Bobo sholg'omni tortib olmoqchi bo'lib tortibdi. Lekin tortib ololmabdi. U yordamga kampirni chaqiribdi. Kampir boboni, bobo sholg'omni tortibdi. Lekin sug'urib olisholmabdi. Barakalla. Buvi nabirasini chaqiribdi. Nabira kimni? Buvini. Buvi boboni. Bobo sholg'omni tortibdi. Tortib olisholmabdi. Nabira Jo'chqa laqabli itini yordamga chaqiribdi. It nabirani. Nabira kimni? Buvini. Buvi kimni? Boboni. Bobochi ni tortibdi. Sug'urib olisholmabdi. It yordamga nimani chaqiribdi? Mushukni. Mushuk itni. It nabirani. Nabira kimni? Buvini. Buvi boboni. Bobo sholg'omni tortibdi. Sug'urib olisholmabdi. Mushuk yordamga nimani chaqiribdi? Sichqonni. Sichqon mushukni. Mana kelyapti. Mushuk nimani? Kuchukni. Kuchuk kimni? Nabirani. Nabira kimni? Buvi kimni? Bobo esa nimani? Sholg'omni. Tortishibdi. Oxiri sug'urib olishibdi. Sholg'omdan mazali ovqat qilishibdi. O'zlari ham yeyishibdi. O'zlari ham yeyishibdi. Boshqalarga ham berishibdi. Shu bilan ertagimiz tamom. Demak, narsalaridan boshqalarga, o'rtoqlariga, qo'shnilariga, qarindoshlariga berish kerak ekanmi? Albatta, mehmondo'st bo'lish kerak, xo'p? Qizg'anchiq bo'lish kerak emas. Mana boboyam sholg'omidan kesib hammaga tarqatib, ovqat qilib hammani mehmon qilgan. Demak, biza ham har doim mehmondo'st bo'lishimiz kerak, xo'pmi?